Klientim oilaviy dam olishga dachaga ketishgan ekan. Eshikni ochib berishga odam yo'qligi uchun qaynonasiga iltimos qildi. Kelsam, bechora kampir o'sha o'yinchoqlarni yig'ishtirib o'tirgan ekan bolalarni. "O'tiravering, man o'zim qilib qo'yaman", desam, "Yo'q, man ham senga qarashaman, tezroq bo'lamiz", dedi. Kelin to'g'risida bir og'iz yomon gapirmaydi, besh ketaman shularga. Bu bechora to'rtta erkakka qarab charchaydi deydi. Uchta o'g'li, eri borku, o'shani aytibdi. To'rtta erkakka qarab charchaydi. O'yinchoqlarni yig'ishtirib, keyin ketdi глажка qilishga bechora kampircha. "Больница da bir hafta yotgan edim, o'g'lim bilan kelinim kelib xabar oldi, tinmay", deb aytyapti. Chunki qizi yo'qda buni. Bir ikkita tanishlarim yozdida, "Iymoni bo'lmasa ham insofi bor ekan", deb kechagi videoni tagiga. Endi bularni dini boshqa, bular endi o'zini diniga sig'inadi, церковь larga boradi, sadaqa chiqarib turadi o'sha церковь ga. Man o'zim, alhamdulillah, musulmonman, lekin har bitta dinni man hurmat qilaman. 4 yil Rossiyada ishlab, man ko'rmadim, чтоб ishlatib pulini bermay ketganlarida. Hozir как раз mana bitta voqea esimga tushib ketdi. Internet magazinim bo'lardi 6 yil oldin. Bitta ayolni kimdir qo'shgan, qo'shni mahallada turar ekan, где-то 10 minutlik yo'l bizni uyimizdan. Telefon qildi, "Uydamisiz?" deb. "Narsalaringizni ko'rishga bormoqchiman", deb. "Ha, keling", dedim. Telegramda shu telefon qilgan rasmlarini ko'rdim. Hammasida "Alhamdulillah, Xudodan qo'rqish kerak" degan shunaqa картинка lar qo'yib tashlaganda, "Voy", dedim, "rosa Xudoga ishonadigan yaxshi inson ekan", deb o'yladimda. Uyga kelib, где-то 10 ta kiyimni olib ketdi. Olib borib ko'rsatay, "Shu jannatim onamga qaysi bir yoqsa, hammasini olaman", deb. "Ha, mayli", deb, man xursand, hali yo'q pulga, voy deb. Уже o'chirib qo'ydim, tovar ketdi deb. Kech bo'ldi, na tovardan, na puldan darak yo'q. Telefon qildim. "Opa, nima bo'ldi?" desam, "Ikkita uchta narsangiz yoqmadi, hozir qizimdan berib yuboraman, narigilarini bo'lib beraman", dedi. "Ha, o'lsin, pulimni ushlab turgandan ko'ra mayli, bo'lib bo'lsa ham beradi", dedi. O'sha ayoldan 2 oyda ichida zo'rg'a, xuddi man undan qarz so'raganda 50 000, 50 000dan 150 000ni zo'rg'a oldim. 350 000 o'sha qarzi qolib ketdi. Oxiri 2-3 oydan keyin man unga yozyapman, "Opa, qiyomatga qoldirmang qarzingizni", desam, "Qiyomatda pulim bo'lsa beraman", degan edi. Og'zim ochilib, o'sha gapidan keyin сразу daftardan o'chirib qo'ydim qarzini. Вот mana shunaqa xudodan qo'rqmaydigan imonsizlardan xudoni o'zi asrasinda.